Qizlarni oldida ochko ishlayveradigan bolalar bo'ladi, bilasizlarmi? Bunday o'zinglar turganda, "Oshna, 10 000 so'm tashlab turing, kartamga счёт im o'chib qoldi" desiz. "Yo'q, xudo haqqi, oshna, 1 so'm pul yo'q. Mahallada temir daftar, qarz daftar, hamma daftarlarga kirib yubordi. Bizni oila rosa qiyin davrlarda o'tkazyapmiz" dedi. Shunday bitta qiz paydo bo'ladi. Shu abrakadabra, bilmayman, bular insofini mana shu kartada yutib olganmi deysizlar, butun o'zgarib qoladi. "Счёт ingga tashlab berdim, kayf qilib yashadardim" deb. Va 10 000 so'radim, 100 000 tashlab yuboribsan, "Kartamda mayda pul yo'q" deb. Uy. Haligi kuni 100 dollar so'rayotgandingiz, berib turaymiz. Haligi kuni emas, bir yil oldi unga, nimaga endi esingga tushyapti deb. "Hozir berib turaman" deb, cho'ntakdan Markaziy bank chiqadi-yu, bilasizlarmi? Har xil pullar ichida bir ikkita bitcoin ham bo'ladi. Va haligi bolada maktabda, bilasizlarmi? Bitta musobaqada yutib ketsangiz, qizlar oldida turib olib, "Voy, mana shu musobaqada yutibsiz, ha, zo'r bo'pti" deb tursa, kelib turib, Sen зато BD shepidan kalta yeding-ku, sen uylarda mashinanglar ham yo'q sizlarda baribir. Men BD shepini urdim." Va u qiz bola desa, "Nima bo'pti? Mayli, nima bo'pti?"